54 qism. Kiyim turlari. O'g'il bolalar kiyimi. O'g'il bolalarning kiyimlari paxta, jun yoki kanopdan tayyorlanadi. Ularning rangi har xil bo'lishi mumkin. Ammo oq rangli kiyimlar maqtalgan. Chunki oq rang toza va yoqimli bo'ladi. Ozgina kir bo'lsa ham tezda bilinadi va tez yuviladi. Yana yashil rangli kiyim ham yaxshidir. Ko'ylak o'g'il bolalar uchun eng yaxshi kiyimlardan biridir. Erkaklar ko'ylagining turlari ko'p. Har bir millatning o'ziga xos ko'ylaklari bo'ladi. Ba'zilari uzun, ba'zilari qisqaroq. Tikilishi oddiy shimlar o'g'il bolalar uchun yaxshi shimlardir. Shim va shalvarlarning pochasi to'piqqacha tushib turadi. Shortik yozda kiyiladigan kalta shalvar. Shortikning pochasi tizzani yopib turadigan bo'lishi kerak. O'g'il bolalar cho'milganda ham shortikka o'xshagan ishton kiyadilar. Ayol qizlar kiyimi. Qizlar va ayollarning kiyimi kanop, paxta, jundan tashqari ipakdan ham tikiladi. Ranglari ham har xil va rang-barang bo'ladi. Ro'mol qizlar va ayollar eng yaxshi ko'radigan kiyim bo'lib, uning katta-kichikligi har xil bo'ladi. Xotin-qizlar uyda kichikroq ro'mol o'rashadi. Kichkina ro'mol bilan ko'chaga chiqishmaydi. Ko'ylak va lozim. Qizlarning ko'ylagi keng va uzun bo'ladi. Uzunligi to'piqqacha tushib turadigan ko'ylak yaxshi ko'ylakdir. Lozim ham uzun va keng bo'lishi kerak. Ziyovuddin Rahimning Bola odobi bilan aziz kitobidan.